Assalomu alaykum. Mening ismim Abdurahmon Xonzoda. Men Target o'quv markazida Abituriyent kino programmasi bo'yicha bir oydan beri o'qiyapman. Bizga minimum 2 dars ham o'tilmoqda. O'quvchimiz Lola Umrzoqovaga kattakon rahmat aytmoqchiman. Bir oy ichida juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldik. Misol uchun darsni biz oddiy dars qilib o'tmaymiz. Har bittasiga alohida yondashib, o'yinlar bilan o'tamiz. Bir soat ichida ko'plab so'z yodlaymiz. Bir soat ichida 100dan oshiq so'z raqamlarini eslab qola olamiz. Bu hammani ham qo'ldan kelaveradi, lekin ishoning, albatta minimalka orqali siz bemalol yodlaysiz bir soatda.